to'g'risini aytaman, ozgina qo'rqish bor. Bu mahallaga kirishda menda. Bizaga mana shaxsiy qo'riqchi ham qo'yishdi. Mana shu inson bu mahallaning baroni. Bu mashina prosta reklama, xona haqiqisi. İkitadan terib qo'yishibdi. Toshkentdan Xorazmgacha. Bir-biringiz kiraverdi. Ter, hayda endi. O'zimizni qo'limizdan ketgan yulduzdi. Ot qanchalik chiroyli bo'lsa, xuddi shunchalik ajoyib hidlari ham bo'ladi. Assalomu alaykum, xormang. Bugundan biz hokimiyat hit paradini boshlaymiz. Tuman hokimiyatligiga borib, u yerdagi muhitni o'rganib va undan tashqari o'sha tumanda yashovchi aholi bilan muloqot qilib, hokimiyat ishiga baho beramiz. Aziz do'stlar, o'zingiz bilasiz, biz turli xil manzillarda mana shu ko'rsatuvimizni o'tkazganmiz. Har xil shaharlarga bordik, bozorlarda bo'ldik, hattoki hokimiyatlarga ham kirib chiqdik, lekin bugungi manzilimiz mutlaqo qolganlardan farq qiladi. Hozir o'zingiz ko'rib guvohi bo'lishingiz mumkin. Bugungi manzilimiz mahalla. Ha, adashmadingiz, oddiy aholi yashaydigan mahalla. Uning g'aroyibligini esa hozir o'zingiz biz bilan tomosha qilib, bilib olishingiz mumkin. Qani ketdik. To'g'risini aytaman, ozgina qo'rqish bor bu mahallaga kirishda menda. Endi hamma odam, lekin baribir bu joyda o'zini ozgina qonun qoidalari bor, shuning uchun sal o'ylanib qadam bosyapmiz. Assalomu alaykum buva. Yaxshi yuribsizlarmi? Charchab qolmadingizmi? Bu mahallada necha yildan beri istiqomat qilasiz? 50 yil bo'ldi. Mahalla raislari bor ekan. Shu odammi siz deyishganiga sekin aylanib sizning oldingizga keldim. Birinchi baribir har bir to'yga kirishdan oldin ruxsat so'rab olish kerak, to'g'rimi bu? Uylarimizga yuringlar, o'sha yerda gapiraylik. Aziz do'stlar, aytib o'taman, mana shu inson bu mahallaning baroni. Bu hamma sharoitlarni qilib olgan ekan. Ha, mana shu bizning sharoitlarimiz. Hayır. Endi bu uyda nechta o'g'il bilan turasiz? 10 ta farzandim bor. Bu bitta 3-chi o'g'limni uyi. Hammasini alohida uyi bor, joyi bor. Hammasi ishlaydi. Nariga hovli o'zimni uyim. Siz ham alohida turasiz? Ha, kenjam bilan turaman men. Yaxshimisiz? Ishlaysiz qanaqa? Ismingiz nima? To'xtasan. Siz nima ish qilasiz o'zi? Men hozir oke uyda bekorchiman o'zi. Mana shu sizlar kelayotgan hozir hokimiyatda ishlardim. Kayfiyatingiz nima ko'taradi o'zi? Ha, oke, masalan ertalab 6-7 da turaman. Yaqinda o'g'illi bo'limdan kelganman. Nima? Ismlarni kim qo'ydingiz? Nima qo'ydingiz? Ramzanbek. Ramzan Qodirov, Ramzanbek. Ramzanbek oke, Qodirov emas. Sizga qanaqa qo'shiqlar yoqadi? La, gitarada shu agar chalib bersangiz oke, eshitamiz. Eshitamizmi? Qaysi qo'shiqni chalib yuring? Qaysini bilasiz aka, bizga farqi yo'q. Qovushim laqlaq qushim tog'larni kezgan qovushim. Qovushim laqlaq qushim tog'larni kezgan qovushim. Sabzai obi ravon tog'larni kezgan qovushim. Xor maylar. Insonligi nima yetishmayaptiki? Nima deb o'ylaysiz? Yaxshi yo'ldan adashmay. Kattani aka deb, kichkinani uka deb. Kattani bu deb yursa hech qachon Alloh kam qilmaydi. To'g'ri yurganda ko'zdan boshqa aybi yo'q. Bu endi 10 ta farzandni katta qilibsiz. Qanaqa ishlarda ishlashadi? O'g'illarim metallom mana Sirgali zavodida ishlaydi. Kelinlarim bozorda ishlaydi. Hatto mana shu kenja nevaralarim ham o'sha bozorda ishlaydi. O'g'lingiz sotda baroni hisoblanar ekanlar, kattasi ekanlar, eng kattasi ekanlar. Hokim nima deylardi? Endi bizning lo'limizda baron yo'q. Qizim, undaqa nom yo'q, u seganlarda bo'ladi. Bizda hurmat qilgan odamni gapiga quloq soladi. Mana bu hurmatli inson. O'zim shu mahallada xotin-qizlar nimasi bo'lib ishlayman. Oilaviy sizlar bo'lmasam boshqarar ekansizlar. Ha. Qanaqa qo'shiqlarni tinglasangiz maza qilib dam olar ekansiz. Ozodbekdi. O'zimizni qo'limizdan ketgan yulduzdi. Shuda. Sizlarni qo'lingizdan ketdi. Ha, Xudoga shukr. O'g'illarim yubileylarimga olib keldi-da.
Ha, Ozodbek de, Yulduz de. Ona, eslatama o'sha baxtli kunlaringizni, men aytib beraman. Yarim ko'nglim qani to'lsaydi, go'dak qalbim deydor qumsaydi, sochlari oq xasta bo'lsa ham. Orangizda onam bo'lsaydi. Rahmat, baxtli bo'ling. Assalomu alaykum. Ey, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qayerga boryapmiz? Yaxshimisiz? Xorazmga boryapmiz. Xorazmga. Nechi kilometr Xorazmga? 1100 kilometr. Toshkentdan Xorazmga 1100 kilometr. Hayda endi. Xorazmga ketdilar akam. 50 yil bo'ldi Farg'onadan kelin bo'lib tushganman. Men ham Farg'onalikman. Ha, Bag'dodlikman o'zim. Bir. Kelinlarim ham mana kelinim. Ikki og'iz gapirsin. Kelin. Voy, inja biyo bu. Inja biyo, ibbi xay, keling xola. Qo'qonlik. Kelinlar. Men Vodiydanman. Sizlar Qo'qondan, bitta joydan ekanmiz. Onani xizmatlarini qilib o'tiribsizlar. Ha, 25 yildan beri. Qaynonamdan o'rganganlarimizni kelinlarimizga biz ham tavsiya qilyapmiz. Oxirgi marta qanaqa quvonchli voqea bo'ldi oilada? Maza qilib bir o'ynab kuldinglar. Oxirgi marta qaynonamiz yubileysi bo'lishdi. Qaysi qo'shiqga o'ynadingiz? Biz onajonim o'ynasinga o'ynaymiz har doim. Baxtu davlat boshimdagi toj, kuy alangay yangrar dil xiroj, farishtadek yozib ming quloch davralarda ey o'ynasin onam xormaylar deb qolamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kayfiyatingiz qanaqa? Ismingiz kim? Jasur. Raqsga ham tushish kerak-da. Raqsga tushamiz. Ey, olib tushamiz. Hop. Oxirgi marta qachon bo'ldi o'tirish? Endi og'aynlar bilan o'tiramiz, har haftada 1-2 marta. O roliklar zo'r ekan. Ha. Qayerniki? Shu yerniki. Shu yerniki. Ismingiz nima? Savanda. Sizning muxlisingizmiz. Bizga yuz Usmonovani qo'shiqlari yoqadi. O'sha qo'shiqlari yoqadi. Xormang. Mahallada aylanib, siz uyingiz oldiga kelib qolmiz. Xola, nimalar bilan band edingiz? Sizni bez qilib qo'ymadikmi? Yo'q, yo'q, uy ishlari bilan, moli hol. Qani qatta ko'ruvdingiz, ona shunday edi. Men shu sizni qattadir ko'rgandayman, kimdirda ko'rganman. Mahallada yurganimda ko'rgandirsiz. Shunaqadir. Ona yaxshimisiz? Tuzumisiz? Kayfiyatlaringiz qanaqa? Zo'r ona qizim. Ko'sta emas. Qolganini ham zo'r qilib tashlaymiz. Ashulalar edi bir o'yin. Ey, aytaveramiz ona qizim. Hali biz yosh-ku. Siz yosh. Qanaqa qo'shiqlarni maza qilib kuylaysiz? Gul tagidan gul o'sadi shoxchalab, mani yorim gaplashmaydi o'pkalab. Gaplashmasa gaplashmasin o'pkalab, o'zim borib gaplashaman erkalab. O'zi bilsa bilsin, birov bilmasin. Sevishimni g'animlar aslo sezmasin. Kelinlardan nechta? Kelin menga xudoga shukr hozir nevara kelin bilan 3ta. Nevara keliningiz ham bor. Nevara kelin necha yosh ona? O'zingiz juda yosh ko'rinmasiz. 25 ga kirdi. Voy, siz necha kirdingiz unda? Men 66 ga ketyapman. Mana shunaqa kayfiyatingiz doim cho'q, shunaqa baquvvatligingizni sirini ayting bizga. Yuzlaringizning tarangligi sirini ayting bizga. Xo'jayinim har kuni zo'r-zo'r kremlar olib kelib berardi. O'sha uchun yosh bo'lib yuraman. Hozir xo'jayinim 1 yil bo'ldi o'ldilarda. O'sha uchun sal o'zimni tashladim. Krem olib keladigan yo'qda. Baxt siri nimada? Shunaqa tinch oilani, shunaqa chiroyli uylarda yashash siri nimada? Xo'jayinim yaxshi bo'lgani uchun yaxshi yashadik. Siz ham yaxshi bo'lganmisiz buva? Yo'q. Nima desalar, xo'p xo'jayin deb turardik. Oilada eri xotinni o'rtasida ishonch bo'lish kerak. Ishonch bo'lsa, hamma ish yaxshi ketadi. Buva, siz o'zingiz rashk qilmaganmisiz yoshlik chog'ingiz? Yo'q. Bo'lmagan unaqa. Biz rashk ham qilmagan, xo'jayinim meni ham rashk qilmagan.
biz birbirimizga ishonardik da. Yoshlarda ba'zida shu ajrimlar ko'payib ketib qolyapti rashk oqibatida. Nima deb ularga maslahat bergan bo'lar? Ularga og'ir toshni suv olib ketmaydi. Ha, nimaga deganda o'sha er baland kelganda azgina xotin pastroq tushishi kerak. Hozirgi yoshlarni endi hammasiga ham ayib qo'ymayman. Shu tushunmovchilikdan ko'p narsa bir-biriga ishonmasligidan shu narsalar, shu janjallar kelib chiqyapti. Sizlar o'sha o'z hokimiyatlaringizdan qanaqadir masalan qanaqa fuqarolarga yordam beryapti hokimiyat. Endi men to'g'ri gapni gapiraman. Bir xil odam yashirib, ustiga mana unday niqob kiygizib gapiradi. Men unaqa emas. Oldin to'g'ri ko'chalarimizga yurib bo'lmasdi. Qorong'idan odamlar o'tishga qo'rqar edi. Endi hozir mana shu hokimiyatni birligi, mahallani birligi, shu ishlayotgan odamlarning birligi bo'lib mana ko'chalarimiz yorug', suvlarimiz oqib turibdi, gazdan muhtojlik joyimiz yo'q. Kecha o'sha hokimiyatga borganimizda masalan pasport tomonlama yordamida bo'lgan ekan. Bo'lgan. Bu pasport. Ko'pchiligimizda pasport, mana u hujjat, shaxsimizni tasdiqlovchi hujjat yo'q edi ko'pchilikda. Bolalariga tug'ilganlik haqida guvohnomalar yo'q edi. Shundan keyin o'sha odamlardan so'rasak, yo'q, pasport oldik, bolalarimizga tug'ilganlik haqida guvohnoma oldik deb shunaqa deyishdi endi. Oxiri nomerlari esimda 69 mi-dekin. Shuni terar edik, familiyamizni, otimizni, odam sonini aytar edik. 2 kunda produktlarimiz yetib kelar edi. Qachon oxirgi marta raqsga tushdingiz? Hozir tushdilar. Yana endi men ko'p raqsga tushaman. Qo'shiqlar bo'lsa, yuragida o'ti bor odam baribir turib o'ynaydi. Mana bular aytadilar, xos biz o'ynaymiz. Bo'ladimi? Bo'ladi. Barikal, barikal, barikal. Jonasi, jononasi, barikal. Ha, opa. Barikal, barikal, barikal. Jonasi, jononasi, barikal. Mahallamiz bolalari Habibning muxlisi ekanlar mana, hattoki mashinalariga ham qo'yib qo'yibdilar. Bu mashina prosta reklama, mana haqiqiysi. Ikkitadan terib qo'yishibdi. Ko'rmagan odam Jigulini ko'rar ekanda, u yo tomonga Lacetti'ni bekitib qo'yar ekansizlar. Ko'stevasin, Lacetti'lar sizlarniki. Kayfiyatlar qanaqa qizlar? Zo'r. Mazza qilib ishlarni qilyapsizlar. Alo, rahmat. Hop, nechida uyg'onib, nima ishlar bilan bandsizlar endi bugun? Ertalabda soat 6 dan turamiz. Bolalarimizni maktabga jo'natamiz. Qolgan bolalarimizga choy, poy, yosh bolalarimizga. Nechtadan sizda? Menda 3ta bor. Sizda ichida 2ta. Ko'z tegmasin. Uylarni chiroyli qilib quryapsizlar. Mashinalarni taxlab qo'yibsizlar. Ha, rahmat. Qizlar etinglar. Baribir millatlarimizda ozgina farq bor. Nimalarda sizlarda boshqacha o'zingizlarning udumlaringiz bor, ananalaringiz bor. To'ylar necha yoshdan to'ylar? Men marasa yoshim turishga chiqqanman. Necha yoshingizda? 17 yoshim. Men 27-ga kirdim, lekin haliyam turishga chiqmadim. Yaxshi yo'q, qizlar davringizni suribsiz. Xo'p. Voy assalomu shakarim. Assalomu shakarim. Qo'lingizni qistingizmi siz? Musiqa kayfiyatingizni ko'taradimi? Ha. Masalan, eng yaxshi ko'rgan san'atkorim Sevishli Duk-duk degan qo'shiqlari. Duk-duk ko'rar yuragim seni desam, duk-duk urar ko'zlarim seni. Voy, bola izdan chiqib qoldi yig'lavotgani. Boshqa aytaman. Duk-duk urar yuragim seni desam, duk-duk urar ko'zlarim seni desam, unuta olmayman yoningda bo'lsam. Sensiz yasholmayman. Rahmat, bizni oldimizga kelibsiz. Albatta, tiladi. Men bu erta olib qochib ketishlar ham bormi? Qozolat. Men olib qochib kelgan. O'zinglar olib chiqishgan bularni. Xolasini uyga olib olgan. Hali ham bormi shu udumlar? Haligacha eski udumlarda, bu to'g'rimi? Ko'rdinglarmi o'rtoqlar, shuncha aytdim, kirishdan oldin so'rab kirdim. Demaylimi, keyin kirish mumkin emas. Men bitta kimdir hazillashdi-da, hozir siz bu mahallaga hech kim yetmasdan kirsangiz, sizni shunday olib borib o'g'irlab ketishadi-da, deyishdi. Bo'ldi, olib chiqib qo'yishmaydi, dedi. Yo'q, unaqa emas. Bitta o'yin o'ynaymiz-da, savol beraman. Agar savolga javob topa olsalaringiz, men ajmani qilaman tirqda. Agar topa olmasangiz, uchallaringiz birgalikda ajmani qilasizlar. Farqi. O'ynaymizmi? Kelishdik-a, erkakchaga. Shunaqa poytaxt bor, u poytaxtning ichida davlat bor. Bu qaysi poytaxt? Yaxshilar, bolalar, yaxshilar, yaxshilar.
Tez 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 tez. Çıkan olur ki. Şurada gireyim. Şurada gireyim. Şuraya girip şuraya girip şuraya. Sizin keyfiyatınız ne kotaradı? Benim keyfiyatım mı? Şu kursançilik, aile, hama yok tınç bölse böyle bir şey kotaradı. Sizin hayatınızın en bahtli kum? Üylengen kum. Qanaqa bo'lgandi? U qayerda ko'rganiz? Bir ko'rishda bo'lganmi, ikki ko'rishda bo'lganmi? Qanaqa? Yo, men o'zi kutilmagan holat. Kutilmagan. Yo, ko'chada. Bog'da shu. Keyin nima bo'ldi? Men ko'rishib, tanishib, bo'l sovchilar yuborib uylanganman. O'zingiz sport bilan shug'ullanasizmi? Shug'ullanganman bir vaqt. Qaysi sport? Boks turi. Xo'rlar! Bizga mana shaxsiy qo'riqchi ham qo'yishdi. Shaxsiy qo'riqchiman Bollywood kinolaridagi aktyorlarga o'xshaydilar. Ayniqsa qo'llariga gitara oldilar, umuman bo'ldi. Jonim, Meri jonim, jonim. Siz ko'zlaringiz rangi buncha chiroyli. Kimga tortgan bu ko'zlaringiz? Buvamga. Oxirgi marta qachon mazza qilib, xursand bo'lgan kuningiz bo'ldi? Uydagilar bilan. Tug'ilgan kunimda. Tug'ilgan kuningizda nima qildinglar? O'ynadik, mazza qildik. O'ynadingizmi? Nimaga o'ynamayapsiz hozir? Ko'chada o'ynaymanmi? Ko'chada o'ynamaysizmi? Uyda o'ynaysizmi? Yo'q, kirmayman. Yaxshi ekanmi? Yaxshi ekan. Otingiz oti nima? Ayshaqa. Toychog'ingiz oti nima? Eshak. Eshak deb chiqyapsizmi? Assalomu alaykum. Yaxshi, rahmatlaringiz yaxshimi? Alloh. Bu sizning otingizmi? Ha. Sizlar nima? Dasvidaniya. Nega unaqa ism qo'ygansiz? Endi o'ziga xos. Nech yoshda bu kishi? Sizlar 9 yoshda. Qayerdan sinash kerak otni? Otni endi masalan ko'pincha peshonasidan. Boshqa. O'tirib ko'rasizmi? Bir ko'rsa bo'ladimi o'tirib? Ko'rad, bemalol. Bular ekan. Ajoyib ekan. Tezligidan dasvidaniya deb ketib boradi. Uchar ot. Uchar ot, mana to'g'ri aytasiz. Keling, Dilozaxon siz ham. Siz tushsangiz men o'tiraman, sotib o'tiraman. O'tirasizmi? Ismlari dasvidaniya ekan. Siz undan o'tib ketsangiz dasvidaniya deb ketib borar ekansizlar-da, juda tez yugurar ekanlar. Ko'p karida yutganmi bu otimiz ham? Yutgan, mana bo'lmasam chempionatlardan ekan-da, chempion. Xo'p, dasvidaniya, spasibo. Rahmat. Ot qizlarni yaxshi ko'radi. Ot yaxshi ko'rib ot varish mumkin emasmi hech qilib? Yo'q. Otda ham har xil bor-ku. Men o'tirganman 2-3 marta, lekin bunchalik katta emas. Qo'rqib ketdim. Voy, chiroyliligini. Chaqmoq. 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 Romatda siz ot varmaganmi ot ustidan? Bo'lmagan. O'tiring. Yonimda men yana bitta odam tursin, bu bola emas faqat, bu bolaga ishonch yo'q. Aziz do'stlar, haqiqiy chempion otni ustida o'tirish albatta boshqacha bo'lar ekan, lekin baribir ot boshqacha hayvon. Lekin bu sekin sekin sekin. Aynan. Ertaga chopishadi. Ko'pkariga tayyormi? Bir ko'pkariga qanaqa tayyorlaysizlar? 3-4 kun hech qayerda yugurtirmasdan, yo'q qanaqadir o'zi qala berasizlar. Ha, dam berib. Xudo xolasi ertaga chempion bo'lalarmi? Qo'y bilan ketamiz uyga. Otni uloqqa chiqmasdan oldin uyda turish kerak emas. Har kuni sovuq chiqib olib chiqib turish kerak otni. 2 soat, 3 soat aylantirish kerak otni. Necha pul turadi mana shunaqa ot taxminan? Bunaqa otlar bu chopib yurgan ot. Bunaqa otlar taxminan chopib yurgan garantiyasi bilan hamma uloqda chiqarib yurgan otni. Taxminan 4-5 ming tursa kerak.